Assalomu alaykum, bizni kuzatib boruvchi aziz tomoshabin va bo'lajak endi obuna bo'lishga chaqirilgan tasodifiy tomoshabin. Yangi videorolik orqali sizlar bilan SMS'lar sotib daromad topish to'g'risida gaplashamiz va shuningdek yevro daromadini ishlay olamiz va ishlagan daromadlarni chiqarib ko'rsatib o'tamiz. Videoni diqqat bilan oxirgacha kuzatib boring, shunda kerakli bo'lgan barcha ma'lumotlarga ega bo'lasiz. Birinchi marta dasturni qanday qilib yuklab olish va boshqa ma'lumotlarini ko'rsatib o'taman. Diqqat bilan kuzatib boring. Telegramda daromad ishlash to'g'risidagi kanalimiz bor. Birgalikda pul ishlaymiz deb nomlanadi. Kirib daromad topuvchi proyektlarni ham kuzatib borishingiz mumkin. Programmani qanday qilib yuklashni ko'rsatib o'taman. Buning uchun Simcash orqali daromad topuvchi post bor va shu post ostida adres ko'rsatilgan. Shu ko'rsatilgan adresni ko'provat qilamiz va Chrome brauzerga kirib, shu adresni joylab qidirish tugmasini tanlovchimiz bilan bizni shu dastur yuklanadigan saytga yuboradi. Demak, adresini qo'yamiz va qidirish tugmasini tanlovchimiz bilan saytga bizni yuboradi. Saytga kirganimizdan so'ngra programmani yuklashning asosiy ikkita imkoniyati mavjud. Mana bu ko'rsatilgan tugmani tanlab yuklab olishimiz va shuningdek yuqorida menyu bo'limi ko'rsatib o'tilgan shu bo'limni tanlab yuklab olish imkoniyati ko'rsatib berilgan. Ikkinchi imkoniyatni tanlaymiz. Mana bu bo'limni tanlagan holda yuklab olishimiz mumkin va shuningdek video eng oxirida Simcash dastur haqida to'liq ma'lumot berib o'taman. Shuning uchun videoni diqqat bilan oxirigacha kuzatib boring. Dasturni yuklab olganimizdan so'ngra dasturga kirib, ro'yxatdan o'tib, daromad topishni boshlashimiz mumkin. Demak, Simcash dasturini tanlaymiz va bu yerda register, ya'ni ro'yxatdan o'tish tugmasi ko'rsatilgan. Birinchi qatorga esa nomimizni yozamiz, so'ngra familiya, davlat, telefon raqamini kiritamiz, elektron pochta manzilimiz, parol yaratamiz, ya'ni ishchimizga kirish uchun parolni takrorlaymiz va dastur ishlash uchun ko'rsatilgan kodni kiritib o'tamiz va galichka qo'yamiz va register tugmasini tanlab ro'yxatdan o'tib olamiz. Ro'yxatdan o'tganimizdan so'ngra elektron pochta manzilimizga tasdiqlash to'g'risidagi xabar keladi. Tasdiqlab bo'lganimizdan so'ngra daromad topishni boshlashimiz mumkin. Tasdiqlashimiz juda ham oddiy, ya'ni bizga ko'rsatilgan adresni tanlab o'tishimiz kifoya qiladi. Demak, mana bu ko'rsatilgan adresni tanlab o'tganimizdan so'ngra barcha ma'lumotlarimiz tasdiqlanadi va o'zimizni asosiy daromad topuvchi ish bo'limimizga kirib olishimiz mumkin. Demak, Simcash dasturini tanlab o'tamiz va keyingi asosiy birinchi ko'rsatilgan bo'lim mavjud login tugmasini tanlab o'tamiz. Birinchi bo'limga esa elektron pochta manzilimizni yozib qo'yamiz. Ro'yxatdan o'tish vaqtida ishlatilgan, so'ngra parolni yozib o'tganimizdan so'ngra bu yerga galishga qo'yishimiz mumkin, ya'ni avtomatik ish joyiga kirish uchun login tugmasini tanlab o'tishimiz bilan barcha ma'lumotlarimiz tekshiriladi va asosiy bo'limga o'tib olamiz va barcha nastroyka bo'limlarini sozlab qo'yib, daromad topishni boshlashimiz mumkin. Asosiy ish joyimizga kirib olganimizdan so'ngra bu yerda nastroy qilish imkoniyatini ko'rsatib beradi. Sizda qancha sim karta ko'p tushadigan smartfon bo'lsa, shuncha ko'proq daromad topish imkoniyatini sizga beradi va shuningdek o'zimiz yaratgan login parol orqali boshqa telefonlarga ham kirib, boshqa sim kartalarni ham nastroyka qilib qo'yishimiz mumkin. Qancha ko'p telefon yoki sim kartalar bo'ladigan bo'lsa, barchasini nastroy qilamiz va bitta akkaunt yordamida ko'proq daromad topish imkoniyati mavjud. Nastroyka qilishimiz quyidagi imkoniyatlarga bog'liq, ya'ni sizdagi sim karta tarifi ga bog'liq qancha SMS beradigan bo'lsa, shuni nastroyka qilishimiz mumkin. Misol tariqasida birinchi bo'limni tanlab o'tamiz. Tanlovchimiz bilan ma'lumotlarni ko'rib kuzatishimiz mumkin. Et country, ya'ni davlatni tanlaymiz. Ya'ni siz qaysi davlatda bo'ladigan bo'lsangiz, shu davlat sari xabarlar jo'natiladi. Et country degan yozuvni tanlab o'tamiz va davlatni kiritib o'tamiz. Juda ham ko'plab davlatlar ko'rsatib berilgan. O'zingiz yashaydigan davlatni tanlaydigan bo'lsangiz, shunga yarasha mablag' taqdim etiladi. Bu yerda SMS jo'natish narxi ko'rsatib berilgan, ya'ni eng yuqoriga olib keladigan bo'lsak, SMS'lar kam jo'natiladi, eng oxirga qo'yadigan bo'lsak, ko'proq SMS jo'natish imkoniyatini ko'rsatib bermoqda. Bu yerda narx ko'rsatilgan, narxini o'zgartirishimiz mumkin. Hozirda esa 0.0050 evroni tashkil etmoqda. Yuqori narxga ham olib borishimiz mumkin. Narxni kiritamiz va confirm tugmasini tanlab o'tishimiz bilan narx
tasdiqlanadi va pastdagi kontune tugmasini tanlab o'tishimiz bilan yana bir bor amalga oshiriladi va shuningdek eng pastki bo'limda esa limit qo'yishimiz mumkin, ya'ni soatga qancha jo'natish va shuningdek kuniga, oyiga va shuningdek boshqa ma'lumotlarni kuzatib borishimiz mumkin. Galichkani oladigan bo'lsak, biz limit qo'yish imkoniyati bizga beriladi. Galichkani olamiz va shuningdek soatiga nechtadan jo'natishni kiritib qo'yishimiz mumkin. Misol 600 ta soatiga jo'natish yoki kuniga jo'natishni kiritishimiz mumkin yoki faqat bittasini qo'yish imkoniyati mavjud. Faqatgina kuniga 200 ta yoki 300 ta qo'yganimizdan so'ngra eng pastdagi kontune tugmasini tanlaymiz va saqlanadi va shuningdek sim karta nomini yozib qo'yishingiz mumkin, xohlagan nomni qo'yishimiz mumkin va shuningdek eng yuqoridagi no active, ya'ni sim karta faol emasligini ko'rsatib bermoqda. Ikkinchi active tugmasini tanlovchimiz bilan faollashadi va update sim tugmasini yana bir bor tanlab barcha ma'lumotlarni saqlab qo'yishimiz mumkin. Ya'ni sim karta daromad topish uchun faollashdi, ko'rib kuzatishimiz mumkin. Bu yerda kuniga qancha daromad berish ko'rsatib berilmoqda, ya'ni qancha SMS jo'natadi, SMS narxi qanchaligini ko'rib kuzatishimiz mumkin. Davlatdan ko'rsatib berilgan qancha miqdorda jo'natish va boshqa ma'lumotlarni kuzatib berishimiz mumkin. SMS jo'natadigan bo'lsa, quyidagi ko'rinishda faollashadi, kuzatishimiz mumkin. Yuqorida esa hisobdagi daromadni ham kuzatib borish yo'llari ko'rsatib berilgan. Shunday qilib faollashtiramiz. Ikkita sim karta bo'ladigan bo'lsa, ikkitasini ham faollashtirib qo'ysak, avtomatik tarzda ko'proq daromad keltirib beradi. Yuqorida ko'rsatilgan belgi shu ko'rinishda bo'ladigan bo'lsa, faol daromad topishni boshlagan. Daromad topishi uchun bizda SMS paket va shuningdek internetga kiradigan smartfon bo'lsa bo'ldi. Internet yo'q bo'lsa, o'zi fon rejimda ham ishlashni boshlaydi. Demak, daromad topish uchun barcha imkoniyatlarni ko'rsatib berdik. Shu imkoniyatlardan foydalanib daromad topishingiz mumkin. Avvalgi videoroliklarda ham ma'lumot berib o'tganmiz, qanday qilib ishlash va boshqa imkoniyatlarni kuzatib borishingiz mumkin. Mana bu ko'k ranglar esa SMS jo'natilganligini ko'rsatib beradi. Qizil ranglar esa bekor bo'lingan natijalarni namoyish etadi. Agarda siz miqdordagi ko'rsatilgan SMS'lar kamaygan bo'ladigan bo'lsa, programmani to'xtatib qo'yishimiz mumkin. Buning uchun yana o'sha sim kartani tanlab o'tamiz va yuqoridagi ko'rsatilgan belgi mavjud no active tugmasini tanlab o'tishimiz bilan boshqa rejimga tushadi va update sim kart bo'limini tanlab o'tamiz. Hozir esa hisobdagi daromadlarimiz o'zgarib borayotganligini kuzatib borishingiz mumkin, ya'ni daromad topishni davom ettirmoqda. Ishlagan daromadlarimizni biz payer hamyoniga chiqarib olishimiz mumkin. Payer hamyonida ripple valyutasi bor. Eng arzoni va eng kam xizmat haqqi oladigan kashroklar qatoriga kiradi. Shuni tanlab o'tamiz va barcha ma'lumotlarni to'ldirib chiqarib olishimiz mumkin. Demak, eng pastiga tushadigan bo'lsak, payerda ripple valyutasi ko'rsatib berilgan. Shuni tanlaymiz. Bu yerda пополнить баланс, ya'ni hisobni to'ldirish bo'limi ko'rsatib berilmoqda. Birinchi navbatda adresni kopiya qilamiz va so'ngra tegni ham bir yo'li kopiya qilib olishimiz kerakligi ko'rsatilmoqda. Birinchisini kopiya qilamiz, ikkinchisini kopiya qildik. Ortga qaytamiz, ya'ni simkesh dasturimizga qaytganimizdan so'ngra daromadni chiqarishimiz uchun mana bu belgi ko'rsatilgan, ya'ni eng kam chiqarish miqdori 6 euro ishlaganingizdan so'ngra chiqarib olishingiz mumkin. Hisobdagi daromadlarimizni ham ko'rsatib bermoqda. Daromadni chiqarishimiz uchun ripple bo'limini tanlab o'tamiz. Biz tanlagan hamyon esa ripple valyutasiga tegishli va kontune tugmasini tanlab o'tishimiz bilan keyingi bosqichga olib boradi. Bu yerda esa eng oxiri kopiya qilingan ma'lumotni kiritamiz, ya'ni tag deb nomlangan edi. Keyingilarga esa kashlyok manzilini takroriy yozib o'tamiz. Yozganimizdan so'ngra barcha ma'lumotlarni kuzatamiz va eng oxirga chiqarmoqchi bo'lgan summani kiritamiz. 6 euro chiqarmoqchimiz va kontune tugmasini tanlaymiz. Bu yerga galishka qo'yamiz. Eng oxirgi tekst yozadigan joyga esa o'zimiz ro'yxatdan o'tish vaqtida yozgan nomimiz va familiyani kiritamiz va kontune tugmasini tanlab o'tganimizdan so'ngra daromad hisobimizga jo'natilishi to'g'risidagi ma'lumot ko'rsatib o'tildi. Belgilangan bir necha vaqtlardan so'ngra daromad hisobingizga o'tkazib beriladi. Daromadni chiqarishga qo'ygan vaqtimizda tekst ko'rsatilgan. Shu tekstda esa daromad qachon tushib kelish to'g'risidagi ma'lumot ko'rsatib o'tilgan, ya'ni 22 sana kuni daromad hisobimizga kelib tushadi. Tushib kelgan daromadni siz natijalarini Telegram kanalimizda kuzatib borishingiz mumkin va shuningdek daromad chiqarishga qo'yganimizdan so'ngra elektron
pochta manzilimizga tasdiqlash to'g'risida xabar keladi. Tasdiqlash uchun ko'rsatilgan tugmani tanlab o'tganimizdan so'ng ma'lumot tasdiqlanadi va daromad hisobimizga kelib tushadi. Simcash dasturidan birinchi marta emas, balki bir necha bor daromad chiqarib ko'rsatib o'tganmiz. Natijalar barchasi ijtimoiy tarmoqda ko'rsatilgan va hozir esa Simcash dasturi nima va u orqali qanday daromad topilishi to'g'risida gaplashib o'tamiz. Bu yerda bir qancha tillarga tarjima qilib ko'rishingiz mumkin. Saytni to'liq versiyasida kiradigan bo'lsangiz, boshqa ma'lumotlarni kuzatib borishimiz mumkin. Eng pastda esa barcha ma'lumotlar ko'rsatib berilgan, ya'ni jo'natilgan barcha ma'lumotlar qanday shaklda bo'lishi, daromad qachon hisobga kelib tushadi va boshqa ma'lumotlarni ko'rsatib bermoqda. Daromad hisobga 7 kun ichida kelib tushish to'g'risidagi ma'lumot ko'rsatilmoqda. Daromadni yevro, dollar, kriptovalyutalar qilib chiqarib olishimiz mumkin va passiv doimiy daromad keltiruvchi imkoniyatga ega va shuningdek sozlab qo'yasiz. SMS'lar avtomatik tarzda kuniga, haftasiga, oyiga jo'natiladi. Ikkita sim karta bo'ladigan bo'lsa juda ko'proq daromad ishlashingiz imkoniyati ko'rsatib berilgan va o'zini kontakt bo'limlari bor. Savollaringiz bo'ladigan bo'lsa yozib qoldirishingiz mumkin. Sim karta agarda dastur shartlariga to'g'ri kelmaydigan bo'lsa blok bo'lib qoladi. Shuni ham yoddan chiqarmang. Barcha qoidalarini mustaqil ravishda yana bir bor o'qib chiqib, tanishib daromad topishni boshlashingiz mumkin. Savollar bo'ladigan bo'lsa, kommentariyada yozib qoldirishni unutmang. Barchangizga yuqori daromad tilab qolamiz. Saytni yana bir bor mustaqil ravishda tekshirib, daromad topasiz degan umiddamiz. Keyingi videoroliklargacha sog'omon bo'ling.